assalomu alaykum bugun sizlar bilan yumshoqqina momiqina domашний pirojki qilishni o'rganamiz juda ham mazali bo'lib chiqadi bo'lmasa ishimizni bismiloh deb boshlaymiz sog'arachamizga iliqdan issiqroq bo'lgan sut solamiz ketidan tuz droja mayonez solamiz mayonez bo'lmasa tuxum solasizlar qaymoq shakar solib olib yaxshilab aralashtirib olgach unimizni oz az ozdan qo'shib qo'lga sal yopishar yopishmas yumshoqqina xamir qoramiz va ikki osh qoshiq o'simlik yog'idan qo'shib olib buni ham yaxshilab qo'limiz bilan mushlab mushlab yedirib tashlaymiz mana shunaqa xamir tayyor bo'ladi ana endi ustini strech qilib issiq cjoyga oshirgani o'n besh minutlarga qoldiramiz bu orada kartoshkamizni qaynatib olamiz qaynab chiqqach alohida idishimizga olib olamiz ozroq suv qo'shamiz yoki sut qo'shamiz saryog' tabga ko'ra ziravorlar va tuzni solib olib yaxshilab ezib olamiz mana bizni asal pyuremiz ham tayyor bo'ldi ana endi oshgan xamirlarimizni kichkina kichkina qilib zuvalachalarga bo'lib olishimiz kerak ya'ni qanaqa formada qilishinglarga qarab ya'ni qanaqa razmerda qilishinglarga qarab bo'laklarga bo'lib olasizlar men esa yong'oqdan sal kattaroq zuvalachalarga bo'lib oldim ana endi qo'limizga yopishib qolmasligi uchun ozroq yog'lab olib pirojkilarimizni bitta bitta qilib yoyib ichiga püremizni solib olib chiroyli qilib yasa olamiz va ustini mana shunaqa qilib bostirib olasizlar bu yana oshadi hamma pirojkilarimizni yasa bo'lgach birinchi qilib olgan piojklarni pishirishga o'tamiz chunki birinchi qilgan pirojkilarimizni уже xamiri ham oshib qolib yengilgina yum bo'lib qoladi ana o'shanda yumshoqqina bo'lib chiqadi pirojkion asosiy siri ham mana shunda eslatib o'taman qizib turgan yog'da o'rta olovda orqa oldini qizartirib qovurib olamiz ana o'shanda xamirlarimiz ichigacha pishib berch bo'lib qolmaydi xohlasangiz tagiga salfetka qo'yib yog'larini shimdirib olsangiz ham bo'ladi mana bizni asal pirojkilarimiz ham tayyor bo'ldi judayam yumshoqqina og'izga yoqadigan mayin pirojкиjonlar bo'lib chiqadi o'rtasiga sous bilan tortishinglar mumkin yokida qishga olib qo'ygan chiroyli shiringina anshu bankalaringni ochasizlar va mazza qilib bo'lib olib botirib botirib tanou qilasizlar yokida o'zini yesalaring ham judayam mazali ketadi ha aytgancha pirojki jolarni botirib botirib yeydigan sous retseptini profilimdan topishingiz mumkin asosiysi videoni soxranit qilib olishni unutmang